Sağlık xodimlari ko'chalarda xavfsizlik choralarini kuchaytirib, doimiy nazoratni o'rnatib kelmoqda. Xususan, UzReport telekanali bilan hamkorlikda o'tkazilayotgan tungi reydlarda bir qancha qonunbuzarlar qo'lga olinib, ularga tegishlicha choralar ko'rilyapti. Birinchi holatda shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan Yakkasaroy tumani Shoturustavelik ko'chasi bo'ylab harakatlanib kelayotgan Lacetti rusumli avtomobil to'xtatilgan va tekshirib ko'rilganda avtoulov salonida narkotik moddasi aniqlangan. Lacetti avtoulovi shubhali ko'ringanligi uchun to'xtatildi inspektor tomonidan. To'xtatilganda ichida 6 kishi odam borligi aniqlandi. Odam tashqi hujjatini buzdi. Odam tashqi hujjatini buzdi. Bundan keyin ichidagi haydovchi, yonidagi yo'lovchilar gumon qilinib yonni tuntuv olib borilganda, ko'zdan kechirilganda, mana bu sumkani ichida, hovuz tashdagi sumkani ichida, mana ko'ryapsiz, mana bakalashga chiqyapti, mana urtdi, xiddi, ya'ni bu nasha. Yashasimon taqiqlangan vosita bu, mumkin emas. Kimyon aynan bu kimdan chiqdi? Bu sumkadan chiqdi, sumkani egasi mashinaga o'tirdi. Ayol kishi, erkak kishi? Erkak kishida, hozir ko'z patrul mashinasiga o'tkazib qo'ydik buni, bu chiqdi mana. Hozirda mazkur holat yuzasidan tegishli hujjatlar rasmiylashtirilib, haydovchi ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga olib borib topshirilgan. Bundan tashqari yo'l patrul xizmati inspektorlari reyd davomida 14 yoshli bolani avtomobil boshqarib kelayotgan vaqtida to'xtatib, unga nisbatan ham tegishli choralarni ko'rishdi. Mashina haydab boshqarib yurgan joylarida yo'l patrul xodimlari tomonidan maxsus reyd to'xtatilgan. Hozir talabalar shaharchasida jarima maydoniga olib kelindi. İltimos qilamiz, siz shaxsiy tasdiq hujjatingizdan bu yerga kelishingizda. Chunki voyaga yetmagan farzandni biz ota-onasi berib yuborishimiz kerak sizga, ya'ni. Siz bilan bizni muloqotimiz ommaviy axborot vositalari tomonidan video tasvirga olinmoqda. Siz gaplaringizni olinmoqda. İltimos qilamiz, tezroq yetib kelishingizda. Xodimlar ham bo'ydi kamera ishlab turibdi. Biz sizga qaytaraman, maxsus tadbirdamiz. Fuqarolik pasporti olib yetib kelasmi yo'qmi so'raymiz, hurmatli fuqaro. Bizdan talablar bajarasiz, bajarmaysizmi? Bu jarayonda davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlariga bo'ysunmaslik holatlari ham uchradi. Maxsus reyd davomida 01Q048 MB mashinasi Gentra avtoulov yo tomonidan Qoraqamish ko'chasidan pastga bozor tomonidan Xay tomonga harakatlandi. Xay tomonga harakatlanib ketdilar. Xo'p. Harakat davomida bizi o'ta reyd o'tkazayotganimizda yonimizga yetmasdan sразу mashina to'xtab rol almashyapti. Sizlarni ko'rib, demak? Ha, bizlarni ko'rib, sразу to'xtab rol almadi. Bu yerda rahbarlar ham ko'rib turibdi. Keyinchi? Keyin haydovchi bular. Haydovchi bular. Passajirlar, yo'lovchi, tanishlari. Ha, yo'lovchi, tanishlari. Rolga o'tkazyapti, o'zlari o'tyaptilar. Keyin bulardan so'raymiz. Spirtli ichkilikli bo'lmaganmi? Keyin o'zlarini olib qochib, u yer rolda manmasi dedim, ozgina o'yin qotdilar. Rolda aslida kim bo'lgan? Bo'ldi, bular bo'lganlar. Tibbiy ko'rikka olib boriladimi? Tibbiy ko'rikka olib boriladi. Nima qilibsiz hozir? Qayerda doimiy ro'yxatingiz? Doimiy ro'yxatim Qashqadaryo viloyatida. Qayerdan? Tamash tumani. Xush kelibsiz Toshkent shahriga. Men mana ishda ishlayman 6 yildan beri. Nima bunaqa muomala, munosabat qilsin xodimlar? Bir manasi bor. Ishlarsiz deganim yo'q, tushdi deb o'tirdim, bo'ldi, ishlash bo'ladigan, bir og'iz gapirganmi qoldi. Bo'ldi, bilemiz, tuman ichki ishlar bo'limiga olib boriladi. Bular ham chora ko'riladi. Bu ismasi holat bo'yicha tegishli hujjatlar tanqiqlangan. Rol almashyaptilar, keyin ozgina bo'ysunmayaptilar. Bo'ysunmayotganlar uchun hozir bildirib yozib berasiz. Sheringiz raport yozsin, bo'ysunmagan holat bo'yicha bular ro'yxatiga. Bular reyd davomida uchragan barcha holatlarning bir qismi xolos. Bu bo'yicha tafsilotlar bilan UzReport telekanalida efirga uzatiladigan No Comment dasturida tomosha qilishingiz mumkin.